Tayland'da ixtiros turizmidan bo'lak yana nimalar bor degan savollarga turfa olamning bugungi videoroligi oz bo'lsa-da javob beradi degan umiddamiz. Tayland'da Ko Kud nomi bilan mashhur dam olish maskanlarini o'zida mujassamlashtirgan shahar mavjud. Mazkur shahardagi dam olish maskanlari ichida Sone va Kiri deb ataladigan 6 yulduzli ekokurort markazi sayyohlar orasida juda mashhur va ommabopdir. U yerda qush uyasini eslatuvchi daraxtda joylashgan restoran mavjud bo'lib, bu restoran tashkil etilgandan buyon antika restoranlar o'ntaligida yetakchi o'rinlarni band qilib kelyapti. Loyihani Louis Thompson va Olaf Bruin ismli arxitektorlar yaratishgan. Qush uyasi restorani daraxt tepasida yerdan 7 metr balandlikda joylashgan. 5 ta katta savatlardan iborat. Uning eng antika va eng noodatiy tomoni shundaki, mehmonlar yoki mijozlar bu yerga maxsus xavfsizligi ta'minlangan temir arqonlar yordamida bir-biridan ko'tariladi va Tayland tabiatidan, shuningdek tabiat ovozidan yuqorida ovqatlangan holda bahra oladi. Tinch va mayin shabada esib turgan bu savatchalarga ovqatlarni xizmatchilar arqon yordamida uning narigi tomonida joylashgan daraxtdan olib borishadi. Xizmatchilarga to'xtaladigan bo'lsak, restorandagi ofitsiantlar asosan akrobatlar sanaladi. Sababi esa oddiy. Yerdan 7 metr balandlikda ovqatni yana shuncha uzoqlikka arqonda to'kmay olib borish faqat akrobatlarning qo'lidan keladi. Tropik jungli o'rmonlarini suv bilan birlashgan ohangini eshitish istagi Tailandga tashrif buyurgan ko'pchilik sayyohni dilida borligi qush uyasi restorani hamisha mijozlarga to'laligi bilan izohlanadi. Bu antika restoranda ovqatlanish uchun tabiat qo'ynida ovqatlanishni sevadigan sayyohlar 2 kun oldin buyurtma berishi kerak. Navbat kelishi bilan ularni qush uyasiga ko'tarib qo'yishadi. Qarabsizki, xotirada bir umrga muhrlanuvchi tushlik sizga muntazir. Turfa olamni kuzatishda davom eting. Dunyo ajoyibotlari siz bilan birga bo'ladi.